Har kuni ertalab idoramizda ish bir xilda boshlanadi. Bu odat, an'ana yoki marosim desak ham bo'ladi.